Eng arzon narxda DAF Euro 5 sotiladi. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan, avtomat korobka 410 taligi. Buni narxini boshqa joylarga 15.960 dollar qo'yilgan ekan, lekin Fura bozor kanali obunachilari uchun narxini 14.000 dollarga gaplashib qo'ydim. Oxirgi bo'ladigan narxi ekan. Tegachi holatini ko'rsanglar bo'ladi. Buni kladishi aylanib ketgan ekan. Egalari 2000 oshiq rasxoti bor deyaptilar. Qiziqqanlar surishtirib olaverasizlar. Balonlari mana holatini ko'rsizlar 95% deyarli yangi holatda. Baklari bu tomonda 850 litrlik baki bor ekan, u tomonda lekin baki yo'q ekan. Mana oldi balonlarning holatini ham ko'rsanglar bo'ladi. 50-60% atrofida. Salonning ichki holati. Ratsiyalari bor ekan, xolodilniklari ham bor ekan, ishlarga hamma narsasi 100%. Tegachga qiziqqanlar egalarga telefon qilib, yana batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Telefon raqam videoni past qismida bo'ladi. Akalar, videoga bitta like bosib, barcha furachi tanishlarga tarqatib yuboradigan joyi manzil Namangan viloyati Xonobod qishlog'ida turibdi.